eritmalar qirq birinchi test biru yigirma besh mol taqsim litr temir uch sulfat eritmasiga nol yigirma besh mol sulfitangidrid yuttirilganda eritmadagi temir ionlarining maylyar konsentratsiyalari tenglashdi temir uch sulfat eritmasining hajmini millilitrda hisoblang demak temir uch sulfat bor shunga so ikki yuttiriladi va suv ishtirokida temir ikki sulfat hosil bo'ladi va sulfat kislota hosil bo'ladi reaktsiyani tenglashtiramiz sulfat kislotani yoniga ikki suvni yoniga ikki qo'yamiz nol yigirma besh mol sulfitan gidrid reaksiyasi ishtirok etsa nol yigirma besh mol temir uch sulfati ishtirok etadi chunki biriga bir reaksiyaga kirishyapti bundan esa ikki hosil bo'lyapti hosil bo'ladi bundan nol besh mol demak 0,5 mol bo'ladigan bo'lsa agar 0,5 mol temir 2+ ioni bo'ladi eritmada bu yerda ham 0,5 mol demak bo'lish kerak temir 3+ ioni 0,5 besh bo'lishi kerak temir 3 ioni 0,5 bo'lishi uchun ushbu moddadan yana 0,25 ortib qolgan bo'lishi kerak chunki buni tarkibida temir 2 ta bor mana. ikkita hosil bo'ladi temir uchdan o'sha uchun nol yigirma beshidan nol besh hosil bo'ladi yana undan ham va ikkalasi teng bo'ladi demak nol yigirma besh reaksiyaga kirishgan nol yigirma besh ortib qolgan dastlab hammasi bo'lib nol besh mol modda bo'lgan nol besh mol temir uch sulfat bo'lgan hajm bo'lsa biru yigirma besh mol konsentratsiya bo'lsa biru yigirma besh mol taqsim litr demak molni no bo'ladigan bo'lsam konsentratsiyaga hajm kelib chiqadi 0.5 ni bo'lamiz 1.25 ga. beshga litr kelib chiqadi bu yerdan no yoki e okay, 400 ml. 400 ml bu b variant